بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bu mavzu aslida juda ham muhim mavzu. Ya'ni bu fitnadan saqlanmaslik va fitnani nima ekanligini tushunmaslik ko'pincha kishini fitnaga tushib qolishlikka olib keladi. Alloh taolo asrasin. Alloh subhanahu va taolo Qur'onni nur qilib, bayon qilib nozil qildi. To'yki bandalar mana shu fitnaga tushib qolmasligi uchun. Ya'ni Alloh taolo insonni yaratib, unga nima foydali va nima ziyon bo'lishligini bilib, ularni zulmatdan nurga chiqarishlik uchun Qur'on nozil qildi. Bu Qur'on faqatgina yodlab olib turib tilovat qilinadigan narsa emas, balki bu Qur'on lafzi bilan ibodat qilinishligi bilan birgalikda asosiy maqsad litunzira qauman ma unzira abauhum. Ya'ni qavmni otalari ogohlantirilmagan qavmni ogohlantirishligiz uchun degan. Va nazzalna alaykal kitaba litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo aytayaptiki, biz sizga Qur'onni, kitobni nozil qildik, siz odamlarga nozil qilingan narsani bayon qilib berishligingiz uchun. Ya'ni liyukhrijahum minaz-zulumati ila-nur. Insonlarni zulmatdan nurga chiqarishlik uchun bu ma'noda oyatlar juda ham ko'p kelgan. Ya'ni Qur'on nozil qilishligidan maqsad odamlarni hayotda to'g'ri yurishligi va dunyo va oxiratda saodatga erishishligidir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, fitna xuddiki qalblarga bo'yraga qamishlari kelib qo'shilganday qalblarga fitnalar kelaveradi, urilaveradi. Qaysiki qalb o'sha fitnani qabul qilsa, unga bitta qora nuqta qo'yiladi. Qaysiki qalb uni inkor qilsa, unga bitta oq nuqta qo'yiladi. Hattoki qalblar ikkita qalb bo'lib qoladi. Ya'ni butun insoniyatni qalbi ikkita qalbga aylanib qoladi. Biri qop-qora, xuddiki teskari qilib to'ntarilib qo'yilgan ko'zaga o'xshaydi. Biror bir ma'rufni qabul qilmaydi va biror bir munkarni inkor qilmaydi. Illo qalbi nimaniki bir yomonlikni qalbi singdirgan bo'lsa, shu narsani qabul qilishligi mumkin. Ya'ni havoy nafsi nimaniki xohlasa shuni qilishligi mumkin. Masalan, ba'zi odamlar o'zi qalbi qora, lekin o'sha odam sigaret chekishlikni yomon ko'radi masalan. Buni shariat qaytarganligi uchun emas uni. O'zi havoy nafsidan shu narsani yomon ko'radi. Yoki ba'zi odamlar tozalikni yaxshi ko'radi. Buni shariat buyurganligi uchun emas bu. O'zini ichidan o'sha havoy nafsi shuni xohlaganligi uchun bo'ladi. Agar yaxshilikni qilsa ham shu havoy nafsidan qiladi, yomonlikdan saqlansa ham shu havoy nafsiga yoqmaganligi uchun qiladi. Ikkinchi bir qalb u oq bo'ladi, xuddiki silliq toshga o'xshash. Unga modomiki osmon va yer modomiki mavjud ekan, unga fitna ta'sir qilmaydi. Alloh taolo qalblarimizni fitnadan salomat qilsin. Bu qalbni, oq bo'lgan qalbni toshga o'xshatdilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Toshda shunaqangi xislat borki, yuqoridan tomgan narsa fitnalarni xuddiki agar yomg'ir tomchisi ustiga tomyapti deb faraz qilsak, tomgan paytda u o'ziga qabul qilmaydi. O'ziga qabul qilmaydi-da, uni nima tomsa ham uni tashqariga chiqarib tashlayveradi. Va yana unda mustahkamlik bor, qattiqlik bor, salobat bor. Demak, qalblar mana shu ikki xil qalbga aylanguncha, mana shunday bugungacha Alloh taolo ularga, insonlarga fitnalarni berar ekan. Bu bir qancha oyatlarda, masalan, Ankabut surasining boshida Alif Lam Mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allohu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Odamlar iymon keltirdim deganlaridan keyin ular xotirjam fitnalanmasdan omon bo'lib yurishlikni hech o'ylamasin degan. Biz ulardan oldingi qavmni ham ularni fitnalantirdik, toki Alloh taolo sodiq kishilarni, ya'ni rostgo'y iymonida rostgo'y bo'lgan kishilarni koziblardan, yolg'onchilardan ajratib olishlik uchun. Xuddi ayni hozirgi aytgan hadisimizda odamlar toki ikki toifaga bo'linguncha. Bir toifa bor, qalbi qop-qora, xuddiki teskari qilingan ko'zaday, ko'za ichidagi narsani to'kib yuboradi teskari qilinsa. Va tashqaridan keladigan ma'rufni qabul qilmaydi. Va bir qalb bor, oppoq bo'ladi. Mana shunday bo'lguncha Alloh taolo odamlarga
albatta sinovni beraman degan, bu fitnadan saqlanishlik va fitnani nima ekanligini tushunishligimiz biz uchun juda ham muhim narsa. Mana shu iymon va yaqinni natijasi o'laroq u narsani biz hayotda ishlatishligimiz uchun fitnani nima ekanligini bilishligimiz ham biz uchun juda ham muhim o'rinda turadi. Huzayfat ibn Yaman radhiyallohu anhu bu kishi sahobalar ichida fitnani eng ko'p Rasulullohdan so'ragan kishi bo'ladilar va fitnani ko'p tushungan kishilardan hisoblanadi. Shu kishini Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu davrlarida bu kishini Juha degan viloyatga amir qilib jo'natadilar. O'shanga borganda bu yerda Abu Mas'ud al-Badri bilan uchrashadi bu kishi. Keyin Abu Mas'ud aytadiki, nimaga keldingiz bu yerda deganda, bu yerga men amir bo'lib keldim. Usmon meni sizlarga amir qilib jo'natdi degan. Shunda Said ibn al-Asni o'rniga amir bo'lib keladi bu kishi. Shunda aytadiki, bu kishi Abu Mas'ud al-Badri, ey Huzayfa, siz mana shu yerga amir bo'lib kelishligingizni fitna deb o'ylaysizmi degan. Bizni bugungi darsimizda asosiy maqsadi shu. Fitna deb o'ylaysizmi shuni deganda, Huzayfa aytdilarki, ey Abu Mas'ud, sen diningni tushunasanmi dedilar. U kishi ha tushunaman dinimni deganda, agar kimki dinni tushunsa, o'zini dinini tanisa, u fitnaga tushmaydi degan. Bu kishini mana shu gaplari o'zi fitna haqida agar biz shariatni o'rganib qaraydigan bo'lsak, hamma gap mana shuni atrofida aylanar ekan. Fitnaga tushgan kishi dinni tushunmaganligi uchun fitnaga tushib qoladi. Dinda Alloh subhanahu va taolo bizga shunday bir nur bo'lgan qoidalarni bayon qildiki, agar biz shularni mahkam agar tushunib oladigan bo'lsak, inshaalloh Allohning madadi bilan mana shu fitnalardan saqlanishligimizga olib keladi bu narsa. Bizga vojib bo'layotgan narsa sabablarni ushlab amal qilishlik, biz natijani ko'rishlik emas degandik. Mana shuni bilmasligimiz bizni fitnaga olib keladi. Ya'ni natijani bilishlik emas va buni sifatiga, buni misoliga Hamza radhiyallohu anhu mana islomning boshida islom g'alabasini ko'rmasdan shahid bo'lib ketdilar. Mus'ab ibn Umayr, Abdurrahmon ibn Avf ikki xil ovqat u kishining oldiga keltirilgan paytda yig'lab aytganlar. Biz shunday bir rohatda yashab qoldik, bizni birodarlarimiz ana shunday holatda ketdi. Shahid bo'lgan paytda kafanlashlikka kiyim yetmagan edi. Agar boshini yopsak, oyog'i ochilib qolgan edi, oyog'ini yopsak, boshi ochilib qolgandi degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, birodarlaringni boshini yopinglar va oyog'iga izxirdan bir narsa qo'ying. Izxir bir xushbo'y o'simlik. Mana shunday qilib ko'milgan edi. Agarda natijani ko'rishlik muhim bo'lganda edi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Fors va Rum imperiyalari yiqilmaguncha dunyodan o'tmaslik kerak edi. Muhim emas ekan. Rasulullohning vazifasi haqni bayon qilishlik edi. Haqni 100% bayon qilib, odamlarni xuddiki katta bir yo'lda, kechasi kunduziday bo'lgan katta yo'lda tashlab, shu joyga xotirjam bo'lganlardan keyin Alloh subhanahu va taolo u kishiga ixtiyor berdi. Xohlasangiz sizga uzoq umr, oxiratgacha umr beraman, xohlasangiz joningizni olaman deb Rasulullohni ixtiyorli qilgan paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Rafiqul A'lani ixtiyor qildilar. Demak, muhim narsa natijani ko'rishlik emas bu. Biz mana shuni bilmasligimiz, natija muhim emas ekanligini bilmasligimiz ba'zi holatlarda bizni natijasiz bir chiqishliklar bizni fitnaga uchratib qo'yadi. Agar sen haq bo'lganingda edi, shunday qilib yuramiding qiynalib. Agar sen Robbing haq bo'lganda edi, sen mu'min bo'layotgan bo'lsang, mana shu holatda seni tashlab qo'yarmidi? Degan fitnaga uchrab qolishligimiz muqarrar bu. Makkada Rasululloh sollallohu alayhi vasallam da'vat qilib chiqqan paytlarida Rasulullohga asosan kambag'al odamlar ergashdi. Boylar ergashgandan keyin u boyligidan ham ajraldi. Shunchalik darajaga keldiki, Abu Tolibni she'biga, ya'ni Abu Tolibni bir dala hovlisi bo'lgan, o'sha dala hovlisiga bularni iqtisodiy nima qilib turib, uzish muqotaa qilib turib, uzib chiqarib olgan. Qiz olib berishlik yo'q, ular bilan savdo sotiq qilishlik yo'q, tamomiy uzib tashlagan musulmonlarni. Mana shu holatda sahobalar o'tlarni, daraxtlarni, tomirlarini yeb yurgan. Shu holatini Robbil alamin osmondan kuzatib ko'rib turgan. Lekin shu holatda ular mana shu holatiga Alloh taolo rozi edi ularni. Demak, muhim bizni qornimiz to'yib, ustimizda yangi kiyimlarni kiyib yurishligimiz emas bu. Muhim haqda turishligimiz muhim. Shu narsani agar biz anglab yetmasak, ko'pincha shayton mana shu tarafdan bizni zaif tarafimizdan keladi.
Shayton insonga bo'lgan hujumi xuddiki bir dushmanni qal'aga bo'lgan hujumiga o'xshaydi. Doim qal'ani atrofida aylanib yuradi, aylanib qayeri nozik joyi bo'lsa o'sha joyga hujumni boshlaydi. Insonning qalbida agar Qur'on nuri bilan nurlanib, mustahkam bir ilmga ega bo'lmasangiz, g'oliban ko'pincha fitnaga uchrab qolasiz. Bugun emas, ertaga emas, keyin fitnaga uchrab qolasiz. Alloh asrasin bu narsadan. Ahnaf ibn al-Qays rahimahulloh aytadilar, men Madinada Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjidida bir bordimda, masjidda o'tirganimda, masjidda ko'p halqalar bor ekan. Shu halqalardan biriga qo'shilib o'tirganimda bir kishi kelib turib, qaysi bir halqani oldiga tikka bo'lsa, o'sha halqadagilar turib yuzi o'girib ketaverdi alik kishidan degan. Hammasi shunday bo'laverdi. Oxiri men o'tirgan halqaga kelganda meni yonimdagilar hammasi turib ketdi, bitta men qolib ketdim degan. Hayron bo'ldim, kim ekan bu kishi deb, sen kimsan desam, men Abu Zarman, Rasulullohning sohibi Abu Zar bo'laman degan. Nimaga odamlar bunchalik sizdan yuz o'girib ketib qolyapti deganda, chunki men hammani so'kib bezor qildim. Odamlar dunyoga berilib ketganligi uchun men ularga qattiq gapiraman degan. Qattiq gapiraman, shuning uchun ular mendan ranjib qolgan hammasi degan. Abu Zar radhiyallohu anhu bu kishi dunyoni tark qilgan, Rasulullohning davrida qanday yashagan bo'lsa, o'sha holatini ushlab qolgan kishi bo'ldi bu kishi. Egniga birorta bir yangi kiyim kiymadi. Rasulullohning davrida yegan o'sha qattiq non bilan suvni shu holatda yeyishlikni o'zi ham shunday qildi va boshqalarni majbur qildi shunday qilishlikka. Hattoki bu holat juda jiddiylashganda Usmon ibn Affon Abu Zarga aytgan ekanki, Alloh rahim qilsin sizni, bu yerda agar odamlar bilan kelishib tura olmasangiz, boshqa bir joyga chekkaroqqa chiqib yashang degan. Shu darajaga ustidan ko'p shikoyatlar tushganligidan. Oxiri u kishi chiqib ketgan. Madinadan tashqariga chiqib, bir o'zi vafot etgan buni voqeasini aytgan edik. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bashoratlari bo'lgan. Alloh rahim qilsin bu Abu Zarni yolg'iz holatda yashaydi va yolg'iz holatda o'ladi deganlar. Mana shu holatda Abu ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ko'rganlar. Qisqasi o'shanda Ahnaf ibn Qays bu kishiga aytgan ekanki, meni hozirgi paytda bizni Baytul Molda pullar ko'payib, har birimizga beriladigan maoshlar juda oshib ketgan. Shu hozirgi shu dunyoni ko'payganligini bizga fitna deb o'ylaysizmi? Deganlarda Abu Zar aytdiki, yo'q, hozir fitna emas degan. Lekin shu holat davom etsa, borib sizlar bu narsalar sizlarga dinlaringni puli bo'lib qoladi degan. Ya'ni dinni sotib uni olinadigan narsa bo'lib qoladi. Odam o'sha molini asrash uchun dinini sotishlikkacha boradi. Bu narsa o'sha paytlar bo'lgan, hozirgi kunda buni voqelikdan ko'ravering qanaqa bo'layotganligini. Dunyosini saqlab qolishlik uchun buni Hasanul Basri rahimahulloh aytganlarki, biz shu narsani ko'rdik degan. Hasanul Basrining davrida bu. 2 dirham bilan bozorga kiradi, 2 dirham bilan bozorga chiqadi. Pul dinini puli bo'ladi mana shu narsa degan. Ya'ni dinini puli degani dinini sotib o'rniga 2 dirham olib keladi degan. O'zimizda haligi maqol bor, pul ota bolani ajratadi degan. Pul ota bolani ajratadi degan bir avomlarning maqoli bu. Ya'ni bu voqelikdan kelib chiqqan narsa. To'g'ri gap o'zi, biz voqelikka to'g'ri tushayotgan gapniki. Lekin bundan iymonli odamlar mustasno bo'lish kerak. Bu nima degan gap? Pul ota bolani o'rtasini ajratadigan bo'lsa. Muhim, biz voqeaga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'zlari bilan qarashlik, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanday ko'rgan bo'lsalar, mana shu holat bilan qarashligimiz bizni fitnadan saqlanishlikka olib keladi degan edik.